Bugun sizlar bilan qiziq mavzu haqida gaplashamiz. Insonning buyragi 4 tagacha bo'lishi mumkin. G'alati. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu ma'lumotlarni siz bilmas edingiz. Xo'p, demak boshladik. Buyraklarning ikkilanishi bu tug'ma xastalik bo'lib, bola ona qornidalik mahalda rivojlanadi. Bu tasodifan ultratovush tekshiruvi yoki asoratlangan turlarida shifokorga murojaat qilganda aniqlanadi. Demak, inson organizmida 2 ta, 3 ta, 4 tagacha buyrak bo'lishi mumkin. Bu xastalik quyidagi 5 ta kasalliklar bilan asoratlanadi. Siydik nayning ektopiyasi. Bu siydik nayning qovoqqa ochilish teshigi o'z joyiga emas, qovoqdan tashqariga ochilganda, ya'ni bolada tomchilab siyish belgilari bo'ladi. Keyingisi refluks. Bu bola siygan mahalida siydikni qovoqdan buyraklarga qaytib chiqishiga aytiladi. Va gidronefroz, ya'ni buyraklardan siydikni to'liq chiqib ketmasligi hisobiga buyraklar shishib kattalashishi hamda funksiyasiz buyrak. Buyrak o'z faoliyatini bajarmasdan ishlamay qolishi. So'nggisi siydik yo'llari infeksiyasi, ya'ni sistit, pelnefrit belgilari bilan namoyon bo'ladigan xastaliklar. Kasallikning belgilari tez qaytalanuvchi siydik yo'llari infeksiyasi, tana haroratining ko'tarilishi, tez og'riqli seyish hamda hidli seyish, qorinda, bel sohasida og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Bu kasallikka qanday tashxis qo'yamiz? Birinchisi ultratovush tekshiruvi, ikkinchisi sistogramma, ya'ni qovoqda qovoq siydik nay refluksi bor yo'qligi aniqlanadi. Uchinchisi MCKT va renografiya tekshiruvlari. Bu tekshiruvlarda buyrakning ishlash faoliyati aniqlanadi. Kasallikka aniq tashxis qo'yganimizdan so'ng uni davolashga o'tamiz. Davolash esa kasallik klinik belgilarsiz kechishida ultratovush tekshiruvi, siydik tahlillari dinamikada kuzatib boriladi. Agar yuqorida sanab o'tgan siydik yo'llari infeksiyasi, siydik nayning ektopiyasi, refluks, gidronefroz, buyrak ishlamay qolgan holatlarda malakali urolog mutaxassislar ishtirokida tekshirib, tashxis aniqlanib, yuqori texnologik usullarda davolanib, xastalik bartaraf etiladi. Qisqa qilib aytganda, buyrakda ikkilanishi, uchlanishi, to'rtlanishi bu qo'shimcha buyrak hosil bo'lishi deyiladi. Qachonki ushbu xastalik o'sha ikkilangan buyrakdan bittasida siydik yo'llari infeksiyasi, refluks, ektopiya, gidronefroz yoki buyrak ishlamay qolgan mahalda unga urolog shifokor kerak bo'ladi. Boshqa holatlarda bu qo'shimcha buyrakda hech narsa bezovta qilmaydi, shifokorga ishi ham tushmaydi. Mana bugun 4 ta buyrak haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Yuqorida sanab o'tgan kasallik belgilari sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, urolog shifokorga murojaat qiling. Shikoyatlaringiz bo'lmasa, odatdagidek hayot kechirishingiz mumkin. Agarda bizning videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Shunga o'xshash qiziqarli va foydali ma'lumotlarni YouTube sahifamizga joylab boramiz. Bizni kuzatishda davom eting.